Yo'q, ey, mahzun emasman. Mahzun emasman, alhamdulillah. Lekin oxirgi paytda Xudodan so'rayotgan duoyim bor. Shu duoyimni sizlarga bir aytmoqchiman, senga ham o'rgatmoqchiman. Ya Robbim, meni bu dunyoda ishimni ham, ishqimni ham bandalaringga tushirib qo'ymagin. Ya'ni bandalaringdan behojat qilgin. Sababi ishing tushsa ham haligini oldida ishing bitguncha xorlanib qolasan. Ishking tushsa-yu haligiga yaxshi ko'rinish uchun, u ham seni yaxshi ko'rish uchun ikki marta xorlanasan. Shuning uchun, ya Robbil alamin, ishimni ham, ishqimni ham bandalaring qo'liga tushirib qo'ymagin. Bu dunyoda ishim ham, ishqim ham faqat sen o'zingda bo'lsin deb shuni so'rayapman. Ya'ni bandalaringdan behojat qilgin deb. Sizlarga ham shuni tavsiya qilaman, senga ham aytaman. Doim Robbimdan so'ra, ya Rob, ishimni ham, ishqimni ham bandalaringga tushirib qo'ymagin deb turib, shu narsalar tahlil qilasan, lekin alhamdulillah mahzun emasman. Mahzun bo'lishga haqqimiz yo'q. Yo'q, ey, mahzun emasman. Mahzun emasman, alhamdulillah. Lekin oxirgi paytda Xudodan so'rayotgan duoyim bor. Shu duoyimni sizlarga bir aytmoqchiman, senga ham o'rgatmoqchiman. Ya Robbim, meni bu dunyoda ishimni ham, ishqimni ham bandalaringga tushirib qo'ymagin. Ya'ni bandalaringdan behojat qilgin. Sababi ishing tushsa ham haligini oldida ishing bitguncha xorlanib qolasan. Ishking tushsa-yu haligiga yaxshi ko'rinish uchun, u ham seni yaxshi ko'rish uchun ikki marta xorlanasan. Shuning uchun, ya Robbil alamin, ishimni ham, ishqimni ham bandalaring qo'liga tushirib qo'ymagin. Bu dunyoda ishim ham, ishqim ham faqat sen o'zingda bo'lsin deb shuni so'rayapman. Ya'ni bandalaringdan behojat qilgin deb. Sizlarga ham shuni tavsiya qilaman, senga ham aytaman. Doim Robbimdan so'ra, ya Rob,